Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sotuvga yaxshi uylarimiz chiqdi. Ikkita 2 xonali, birinchi etaj. Shuni yonma-yon uyimizda. Hovliga qarab turgan tarafi, xohlasanglar magazin qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar yashashga ham olsanglar bo'ladi. Juda yaxshi shinam kvartira. 61 kvadratdan ikkalasi ham. Kirush hovlimiz mana shunaqa. Ko'rib turibsizlar. Bu yoqda oshxona joylashgan, oshxona juda katta, yaxshi. Ko'pincha bu yoqdan bittasini magazinga, bittasini yashashga qilib olib qo'ysanglar ham bo'laveradi agar pullaringiz yo bo'lmasa, mana bu aka-ukalar, yaqin o'rtoqlar, jigarlar olsa ham yaxshi variantimiz. Hali hech kim yashalmagan, odam kirilmagan. Bu yoqda sanuzillar ichma-ich qilingan, kafel terilgan. Bitta avoy qilsangiz yevro remont holatiga keladi. Bu yoq spalnisi. Bu yoq zali. Zalni ko'rib turibsiz, juda katta, juda keng. Endi narigi xonamizga o'tamiz, narigi uyimiz. Bu yoq hadis. Agar meni kanalimni ko'rgan bo'lsanglar, mana bu ikkita 3 xonali ham sotuvga chiqarganman, ikkita yonma-yon va mana bular ham sotuvda. Bu yoqda kirib kelaverish podezi, mana bu alohida o'zligilar uchun qulflanadi. Qulflanadigan joyi bor, hammalariga bittadan kalit beriladi. Bu yerda kirib kelishga ham kameralar qo'yib, u ham kodli, parolli eshiklar va ikkita lift bor. Ataksiyalarga lift kerak bo'lmaydi, birinchi etaj bo'lgani uchun. Bu xonamiz ham xuddi shunaqa kvadratda, xuddi shunaqa uy. Bu ham oldiga qaragan. Buni ham mana oshxonasi va bu yoqda sanuzeli. Ko'rib turibsizlar. Bir xil remontda, bir xil ikkita xonadonimiz sotuvda. Ulgurib qolinglar, juda tez ketadigan variantlar bular. Birinchi etaj, ikkinchi etajda juda hadovoy uylar. Misol uchun olib turib investitsiya uchun olib qo'ysanglar bo'ladi. 450-500 dollardan ijaraga berib qo'ysanglar ham bo'laveradi. O'zim qo'yib beraman sizlarga ijarasini ham. Bitta remontini qildirib, remont qildirmasanglar ham mebel texnika qilib bemalol ijaraga qo'ysa bo'ladi. Yaxshi uyimiz ipotekaga berilmaydi. Aytib o'tib ketaman shunisini. Dokumentlari toza, 0 qilingan, propiskada hech kim yo'q. Quruvchidan shundoq odam nomiga o'tilgan. Notarius qilib, dokumentlari hamma narsasi toza. Notarius bir kunda qilib berib, shundoq kalitni qo'llaringizga berib yuboramiz. Zo'r uyimiz, bunaqa variantlar juda kamdan kam chiqadi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi ikkalasini ham 61 ming AQSh dollardan belgilab qo'ydik. Pastda nomerlar qoldirman, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Yaxshi, fayzli xonadonimiz. Egalariga ham sal pul zarurroq ekan. O'zlaringiz bilasizlar, ko'pchilik mana bu birinchi etaj nijloyga sotiladigan uylar sal qimmatroq yuradi. Unga nisbatan bu uyimiz arzonchaga qo'yildi. Yaxshi variant, yaxshi joylar, yaxshi lokatsiya. Metroga ham uncha uzoq bo'lmagan joyda. Maktab bog'cha ham shuni oldida, shuni domi orqa tarafida maktab bog'cha. Prosta men bu qor yog'ayotganiga tashqarini olib ko'rsatmadim tashqaridan. Fasadlari ham domiga juda chiroyli. Ulgurib qolinglar, pastda nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Rasmlari Telegram kanalimda bor. Agar arzonroq variant qaraydigan bo'lsanglar, Telegram kanalimga o'tsanglar, sal balandroq etajdan 2 xonaliklar ham qo'yganman. Va boshqa variantlarimiz ham bor, 3 xonaliklar ham bor.